Ismoilxon aka, Alloh rozi bo'lsin. Sizdagi inson to'g'ri gap, Allohning oldida egri turib to'g'ri gapirish kerak. O'zbekiston bo'yicha bitta bo'lsa kerak. To'g'ri gapda. Umrlari uzoq bo'lsin. Shu bizni, sizni vaqtimizni topib, shuncha odamni yig'ib turib, bir ko'ngilli mehrni mehrga ulab, shunaqa bir chiroyli bir izdihom qilish o'zi bo'lmaydi. To'g'ri gapda. Joyi kelsa, mana bizni qo'limizdan kelmayapti. Okamlarning qo'lidan kelib shu ishlarni qilyaptilar. Alloh, man Allohdan so'rayman, ilohim, hamisha o'ylagan maqsadingizni Xudo afzalini bersin, farzandlaringizni rohatini rohatda ko'ring. Alloh rozi bo'lsin, aka. Uzoq yillar 120ga kirganingizda ham mana shunaqa taklifingizga labbay deb kelaylik. Biz ham sizga o'xshab chiroyli dasturxonlarni yozib, shu ustozlarni chaqirish nasib qilsin. Amin. Bu yerda tabarruk insonlar o'tirishibdi. Ma'murjon aka Uzoqov, Jo'raxon akalarimni ko'rib, shu oldinlarda qo'shiq eshitgan odamlar o'tirishibdi. Endi biz aslida hech kim emasmiz. Lekin shunchalik bularga bizni aytgan g'azallarimiz ma'qul kelishi hammasi inshaalloh ota-onani xalqi duosi. Biz hech nima qo'limizdan kelmaydi, bu Allohdan. Alloh rozi bo'lsin. Endi mana shu yerda Cho'sti domlani ruhlarini shod qilib, o'sha indamasdan olimlar aytib bersam. Yashang. Ha, iltimos qildilar. Qo'limdan kelgancha. Ustozi mana hozir kuylarni eshitib, juda bag'rlarimiz yayradi. Xalqqa xizmat qilib, ancha charchoqlarimiz yozilib ketdi. Ilohim, umrlari uzoq bo'lsin. Meni ham 90 kirganimni ko'rib yuring, ustoz. Duo qilib to'ylada. Allohu akbar. Allohu akbar. Bismillahirrohmanirrohim. İndeməslər aləmin seyr eyledim. Ah seyr ettim mən bir ya xeyr eyledim. İndeməslər aləmin seyr eyledim. Seyr ettim mən bir ya xeyr eyledim. Va acab olam ekan bu olami, sayr qilsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beto'ylik ekan har bir bino, unda beto'ylik ekan har bir bino. Ul binolarning ichida yo'q havo, surisi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q. Aqrabolar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Be o'chog'u, be palosu, be tanur, be taomu, be libosu qaydanur. Aksarin tomin bosibdir xori xas, sohibi bor-ku lekin benafas. İndamaslar olamin sayr ayladim, sayr etib man bir yo xayr ayladim. Tomi ham, devori ham tuproq yurur, tomi ham, devori ham tuproq yurur. Eski g'ordin ham qorong'uroq, ustida sonsiz chumoli yo'rg'alar, turli turli qurt qumursqa o'rmalar. Qor yomg'ir tomlarin qilmish xarob, aylanmish tani oliy janob. Bu binolar yonma yon katta kichik. Ba'zi. Ba'zisi kimni uyi nomi bitik, ba'zisi ustunda naqshinkorlik, sangi marmarga bitib yodgorlik. Ermi, xotinmi, qarimi, yoshmi, jodi ko'zmi yo qalam qoshmi, kambag'almi, boymi yo olimmi deyil, yo gadomi yo hokim ulkim edi, yo gadomi yo halim yoki chapan, kim tanib olgay suyakni rangidan, bir biridan farqi yo'q hech kimsaning, po'sti yo'q so'ngak, faqat jismi ani. Indamaslar olamin sayrayladim, sayritib man bir yo hayrayladim. Makretarga holi yo'q makkorni, holi yo'q toat uchun dindorni. Bir nafar ham og'zi sassimas yo'q, so'kkichi, til urg'uchi zo'rdas yo'q. Urdi, yetdi, yo'q uning bozorida, qo'ydi, chiqdi, yo'q uning ro'zg'orida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguchi, ajralib sarmoyadan jim yotguchi, ajralib sarmoyadan jim yotguchi. Indamaslar olamin sayrayladim, sayritimman bir yo hayrayladim. Elni behuda malomat aylagan, og'zidan gul o'rniga chiqmish tikan. Elni behuda malomat aylagan, Yashang! og'zidan gul o'rniga chiqmish tikan. Kimsada yo'q madhu va sulofiqof, yo'q g'araz ko'nglida ham jangu masof. Ko'zgu yo'q devoridan ko'rmas o'zin, ko'zgu yo'q devoridan ko'rmas o'zin. Qancha kir bo'lsa yuvolmaydir yuzin. Besh qo'ling og'ziga tiqqan nafsibat, komiga tuproq to'libdir to abad. Kim riyokoru munofiq behayo, qolmish elni la'natiga doimo. Beadab, bezoriyu xulqi yomon, beadab, bezoriyu xulqi yomon, ulfati bo'lmish u manzilda ilon. Unda mansab yo'q, xushomadgo'y yo'q, zibi zinat birla rangi bo'y yo'q. Unda yo'q hech kimga taqdiri nazar, xor kimdir, bilmadim kim mo'tabar. Balki maygunlabdin o'lmish lolalar, balki maygunlabdin o'lmish lolalar. Lola yuzlar qayda, yo'qtur volalar. Jim yotar, jim yotar manman degan bozbozlar. Og'ziga tuproq to'lib pardozlar. Indamaslar olamin sayrayladim. Ah, sayr etibman bir yoq xayrayladim. Tadbiru firkorlik qo'l kelmamush, Hiylayu ayyorlik qo'l kelmamush. Ishlatolmay tilni ig'vogar xomush. Ishlatolmay tilni ig'vogar xomush. Qolmamush oqilda ham bir aqli xush. Qo'l uzatmaydi tama bila gado. Qo'l uzatmaydi tama bila gado. Yo'q saxiy ko'nglida ham hayru saho. Bora bora poraxo'rlar jismi ham, El aro butkul yo'qolmish ismi ham. Noiloj zolim yotib bir bemajol. Notavon mazlumda ham yo'q qiyli qol. Og'zida tuproq hasis ochko'z baxil. Hammasin, hammasin yer yebdi qo'ymay yilma yil. Hammasin yer yebdi qo'ymay yilma yil. Indamaslar olamin sayrayladim. Sayr etimman bir yoq hayrayladim. Aldayolmasdan yotar aldoqchilar. Komi qum to'lgan yotar ayg'oqchilar. Qo'ynida yo'qtur qalamkash daftari. Yo'q irur qonxo'r qo'limda xanjari. Yo'q ularda iqtidoru ixtiyor. Qishmi kuzmi bexabar yozmi bahor. Qancha ming yillar yurur kim kun botar. Necha ming yillar yurur kim tong otar. Kecha kunduzdan xabardursiz ular. Butkul emas bu tasavvur muxtasar. Tik yotur, xomush yotur, jimjit yotur. Tuprog'in ba'zan shamol bir qo'zg'atur. Ota ona birla farzand bir birin chehrasiga tashlayolmas ko'z qirin. Er xotin boriqi shu aqraboya. Bir biridan bexabarlar mutlaqo. Bul so'zim ermas xurofotdan darak. Bu haqiqat olami ibrat demak. Soati bunda sayohat ayladim. Ham sayohat ming nadomat ayladim. Ko'zda yoshim bo'lg'ayirdi pardador. Yig'ladim, yig'ladim dil parda ichra zor zor. Vahmidan lekin tetik tutdim o'zim. Vahmidan lekin tetik tutdim o'zim. O'ng tomonga nogahon tushdi ko'zim. Bu tamoni bo'ldi manga jilvagar, ustida unmishmi go'yo nay shakar. Qabraro qo'shnay sadosi avji bor, qabraro qo'shnay sadosi avji bor. Bu sado lolayladi beixtiyor. Avjidan ko'nglimga yetdi bir surur. Shul zamon qalbim aro baxsh etdi nur. Kel, kel deganday bo'ldi menga shul zamon. Bu nidoni tingladim, jismimda jon. Ko'z yumib shuldam dedim: "Ey naynavoz." Ko'z yumib shuldam dedim: "Ey naynavoz, Nayramuzidan xabar bergil biroz. Na sabab joyingda o'zga fayz bor, nega go'yo bu makoning lolazor?" Yashang! Sen kim erding, sen kim erding bunga kelmasdan burun? Manga holingdan xabar bergil bu kun. Deb ko'zim yumdim qilib boshimni ham, menga go'yo keldi ovozi shudan. Aydi farzand, men aytay, tinglagin.